Bitta kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti maytdan, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom, salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Birorta qizga qaramasdan. Bo'ldi, bo'ldi. Meni raqqosaga beradigan qizim yo'q, tushundingizmi? Siz ular raqqosada ustidan kulmay, o'zi bir raqqosalik qilganlarida esingizdan chiqib qoldimi to'yda, mana. Qarang. Videoni qaydan oldingiz? Organizatorlar tashlab berishdi. Bo'pti, qizimni beraman. Faqat video hech qayerda tarqab ketmasin, xo'pmi? Berasiz a? Jimmy, ketdik, sensiz to'y qizimayapti. Ya tavba. Kuyoving raqqosa bo'lsa, dardingni kimga aytasan? Qanaqa o'ynadi? O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan, bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Bang.